Bizde Muhammed Rıza degen xonanda ancha moda bo'libdi. Bundan buyon kızlarının ko'ngillari g'ash imiş, Muhammed Rıza kelmasa to'ylari bo'lmas imiş. Ko'lga shart qo'yarmış, shu hofizni olib kelasiz, yonidagi sozandasini mashinaga solib kelasiz. Bechora kuyov bola o'ylanib o'tiradi, Muhammadjonning raqamini topib sekin buduk beradi. Bilsangiz Muhammadjon sochin chetga taraydi, zakazi bo'lmasa ham daftariga qaraydi. Xalq xizmatidamiz deb yuzga kulgi ulaydi. Jumami, shanbami, yakshanbami deya mana shunday ajoyib to'ylarni belgilaydi deyilar. Bitta chiroyli qarsaychani qo'yamiz.